بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اصبر منت Xo'p, bismillahir rohmanir rohim. Kechirasizlar, zaps yo'q. Bo'yiniki ana o'g'limga gapim chiqib qoluvdi. Al valadu naimun. Demak, jumla ismiyaga jumla ismiyami mana shularni hammasi yanamul valad. A, ismiyani fe'liyaga o'girishida, to'g'rimi? Yanamul valad, yaxshi. Aha. Buni darsda qiluvdi-ku. Buni ham yozinglar, daftaringizga dodingiz yozib qo'yib. A, yozinglar dedim, to'g'ri. Yaxshi. Yuzlimul hujratu al-mataru kasirun al-matar bu mid matar bo'ladi. A alif yo'q, matar. Mana buni ulendi, taroga ulanadi. Ulanmaganiga men alif bordi bo'lmaydi, chunki alif ulanmaydi ko'zdan keyin. Mana nima? Yuksiru nima bu? Yuksirul nima edi-kan? Bilmayman, yuksiru o'zini ham noto'g'ri yozgansiz. Mamın nima harf bu ortada? Yo'q, yo'q, chekdim. Kasirundi, yuksir o'qil. Yuksiruda mana bitta orasida mana bu bor-ku, bu ortiqcha nuqtasi yo'q harf. Nuqta qo'ymab. Yo'q, u nimaga keragi bor? Nima harf? Kasir. Yuksiru deb yozdim. Kasirundi. Xo'p, nima harf bu? Yo'q, yozdimda ustoz, pastiga nuqta qo'ymabman. Ya bo'lmaydi, yuksiru bo'lmaydi. Ha. Bu ta ye bo'lmaydi, bu ortiqcha. Ha, bu. Bo'lmaydi, xullas bu. Ha. Xo'p, ma'nosi nima? Men bu gap uchun men nima bo'yapti? Almatorda, tepadagi gapni jumla fe'l. Annamaga unda mantda nima so'z yozgansiz? Men buni matorligini o'qolmadim, t deb tator deb o'qidim-da, bunaqa so'z yo'q-u deb o'qolmadim, ustimda yeta olmadim, uyaldim etishga. Yo'qmi edi ustoz? Ulangan joyi. Ahob tepasiga nega ikkita nuqta qo'ydingiz? Men ustida ikkita nuqta bo'ladimi? Adashibman shekilli. Min ustida ikkita nuqta. Min ustiga nuqta qo'yibmanmi, ustoz? Xato qilibman, to'g'ri. Matori yozilgan, al-matoru.
Yuk sirul matar bo'ladi. Ye ham bo'lmaydi, mana qa nuqtalar ham bo'lmaydi. Da. Yo, ular da o'zi yozib qo'yibdi. Da'al miftahu al miftahu da'i'un. Bu nima? Bu nima edi? Ha, bu endi jumla fi'liyani ismiya qilasiz, to'g'rimi? Hozir, ha. Miftahu. Ha. Yaxshi, yaxshi, to'g'ri. Asrorli qator, qator. Musri'u. Musri'un bo'lmaydi, musri' bo'ladi. Musri'a. Ha, ye bo'lmaydi. To'g'ri. Zada nilu, an-nilu zaidun. Musmir al-bustanu, al-bustanu. Samir bo'lmaydi, musmir bo'ladi. Asmaro. Asmaro hozir ahali vaznida bo'libmi? Ha, uchtadan ko'p-ku, musmir bo'ladi. Musmir. Etudimi boshiga mim qo'yiladi? Tamamlangan. Oxirdan oldingisi mim harfiga kasra qo'yamiz. Birinchi mimga ham domma qo'yamiz. Undan keyingi harf sukun. Musmirun bo'ladi. Nima? Birinchi harfga sukun qo'yib qo'yamisiz? Bashinga. Mana mana so'zga. Yuqori edi bo'ldi shekilli u. Yuqoriroq. Ha, yumi manba sukun bo'lsa. Juda mayda yozmanglar, anaqa yaqinroqdan oling yoki kattaroq yozing, yuqori. Ashy nimaga yaxshi olib berolmayapti? O'zim o'rganib olaman inshaalloh. Xo'p, yuqori dul toir ma'nosi nima? Bu bormi deganiga? Ha, bor do'stlar. Qush sayradi deydi-da. Ha, to'g'ri. At-toiru mughorridun, ha, to'g'ri. Yudiul misbahu, al-misbahu. Ashini yoza olmadim, nima chiqarishi mumkin? Adoa. Yudiu af'ala vaznida de mudiu xuddi musmirga o'xshab musmir. Peshini hali ham o'qimabsan. Adenga telefon qilib so'ra, mayling desalar mayli, bo'lmasa men ruxsat beraman. Mudiun bo'ladi. Zaryadkaga qo'y o'chib qolgan bo'lsa. Mudi oxirsida hamza bo'ladi. Tushundingizmi? Nima manba? Ma shaklul portuqoli al-portuqoli. Savol javobi do'stlar. Ustadir tun. Jumla ismiya. Ma launuha al-portuqolatu? Asfar. Xo'p, asfar muzakkar, portuqola qilib muannas qilib qo'yibsiz. Burtuqol desiz ham bo'lardi. Bo'lardi. Ha, nimaga burtuqol qildingiz? Nima qilmoqchisiz? Burtuqol. Asfaru. Keyin menga olib kelgin. Al burtuqolu asfar bo'ladi. Bitta dona apelsin yedingmi degani bo'ladi. Tamar butta qo'ysiz-da. Yo, bu gap ham noto'g'ri emas. Lekin kitobdagi siz... ustoz savol. Burtaqola tan qilib yozibmanmi? Kitobda bormidi shunaqa savol? Savol javobda savolliga javob yozdim hozir. Savollar o'zi bor. Savolda burtaqola tan deb tamar buta qo'yganmi? Yo'q. Tanvin qo'ymagan t bor edi. Ha? Ha, tan qo'ymagan. Tan ekanmi? Tan qarab oling hozir. Yo, tamar buta bo'lsa, u tanvin. Tamar buta. Uluradi, men bitta al yo'q, u tanvin haqida so'ramayapman. Demak, tamar butasi bor bo'lsa, bitta apelsin yedingmi deyotgan ekanda. Nam, akalto buta qolsa. Prosta apelsin yedingmi desa, tamar buta shart emas, nechtaligini aynan aytmayotgan bo'lsa. Hal akaltal burtuqola bo'ladi. A butta al qo'ymay, tamar butani o'zini qo'ygani bittaligini nazarda tutilyapti. Nam, akaltu burtuqolata. Ha, bitta apelsin yedim degani bo'ladi bu. Kayfa wajadta nima? Ta'maha. Wajadtu al-burtuqolata murran bo'ladi. Murran, murran. Wajadtu dan keyin wajada fe'li ikkita maf'ulni nasb qiladi, fathali qiladi. Bir nimani, bir nima ligini topdim.
topdim siz apelsinni nordon achiq deb topdingiz nordonligini bilgansiz vajatu bildim deb aytiladi ikkinchi bikam tashtaril burtuqolata ishtaroytu kasiron bikam deb narxini aytyapti-ku ishtaroytu bi deb keyin qanaqadir o'sha narxini yozishingiz kerak nechidir real deb masalan yoki dollarmi ishqilib nimada bo'lsa ham yozishingiz asharo real deb yozib qo'ysam bo'laverar ekanda o'n realga bo'ladi shunda asharo ro bo'ladimi bi bilan yo'q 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 hop ishtaroytu ishtaroytu asharoni o'zini aytamizmi yo'q realini qo'shamiz ustoz na oldincha narxi aytilayotganda bi qo'shiladi deb aytdiku o'tgan har darsda aytamiz ishtaroytu bi hop u yog'i asharo bo'ladimi bidan keyin yo'q bidan keyin ashari kasrali bo'lsa sukun qo'yamiz bi ashri bi ashri real pul narxi bir xil aytiladimi nimasi real uchdan o'ngacha ma'dud qanaqa bo'ladi uchdan o'ngacha adad ma'dud qanaqa keladi ertalab o'tdik o'ting son sanalmish asharu asharu bo'la birinchidan ru bo'lmaydi harakatini aniqladik muzakkar muannasligini hali to'g'irlamadingiz realga qarang real jinsiga qarang muzakkar ustoz unda ashara muzakkar bo'ladimi yo'q unda muannas bo'ladi hop o'shani aytmaysizmi qanaqa bo'ladi ashruna bo'ladi voy ashruna yigirma deganiyu siz yo'q yigirma ha faqat ha bo'ladimi bi turgan bo'lsa ashroti nimanidir ashroti mana shu yuragini ozginadan anaqa qilib qilib asabiga tegib oxiri infarkt bo'lsin desanglar kerakda tamar buta qo'yingiz bidan keyin kasraliligini belgilab oldik muzakkar bo'lsa muannas bi ashroti desangiz olam guliston bi ashroti buyog'i real realni jamini aytishingiz kerak majrur qilishingiz kerak realni jamini bilmayman ustoz aytdi alat bo'ladi bi ashroti majrur bo'lsa alating bo'ldimi alat yo'q hali nima dedingiz menga yaxshi eshitilgani yo'q realat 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 oxirgi harakatini ham ayting baraka top realatin bo'ladida ustoz ha nega ozgincha ozginchadan sug'urib olishim kerak bi ashroti realatin ertalab siz kirgan guruhda shu mavzu o'tildi o'tdik ha daftar qilmadim mayli endi yozib qo'ying daftaringizga butga sig'maydi anaqa qilib yozib bi ashroti realatin to'g'irlab qo'ying mana shu xatolarni videodan zapisdan to'xtatib yozib olasiz hozir yozib vaqt ketadi hop muqaddas opa siznikiga kelamiz nega tarjimalarni yozmadingiz o'zim o'zicha shoshib pishib tashladimda o'shanga yozib qo'ying o'zbekchasini hop birinchi gapingizni o'qing namul valadu ya namul valadu al valadu naimun edi siz nima qilishingiz kerak edi al valadu naimun hop siz fe'liya qilishingiz kerak edi o'qing mana shu gapingizni yanamul valadu yanamu bo'lsa qani alif shoshib qilganim bilinibdi al bahru haijunmidi ha mana hamza qolib ketibdi ha ijda ay haja deb siz moziysini yozgan ekansiz tushundim yahijul bahru to'g'ri bandda faqat alif qolgan o'zi to'g'ri tuzilgan uni qo'shib qo'ying to'g'irlab ashamsu mushriqatun yushriqu shamsu hozir
Yanfa'u yanfa'a. Ana qasni o'qishim kerak-da. Yo, shart emas, chunki an o'qib ketaman ismda. Yutli'ul hujratu. Yutli'ul. Yuzlimul hujratu. Men bu mimiz rostdan ham ayindagi yozib. Siz o'shanga ana ay qilib o'qidingiz. E'tibor bilan yozinglar, noto'g'ri, ana bu boshqa harf bo'lib ketyapti. Ha. O'zim yozganimga o'zim tushunmay, ha, bo'ldi. Yaksurul mataru. Ha. Albustanu musmirun. Sin bo'lmaydi. Fe'lda o'zi turibdi-ku o'sha yerda, sa bilan-ku. Aha, Al-qitoru sari'un. Asabiylashmen degandek gapiryapsan. Bo'ldi. Xo'p, o'qing. At-to'iru mug'arridun. Mashinalarni qilishga qiynaldim. Al-misbahu ado'a fe'lidan-da. Mudo. Ado'ani ado'a af'ali qolipida. Xuddi boyigi azlama yuzlimu bo'ludi-ku, muzlimun edi-ku. Xuddi shunaqa boshiga mim qo'yasiz. Mudi'un bo'ladi. Mudi'un. Ayn qilmang, mudi'un hamza oxirsi. Aha. Lekincha aytgancha, mashla ana lug'atda bor-ku ismi fe'li. O'zingizlar yasashingiz shart emas. Lug'atda bor. O'sha lug'atga qarab yozdim-da, to'g'riroq. Lekin men siz qaramanman. Al-miftahu do ayunmi? Ha, bu yerda hozir uju qaysi mashq edi bu? Al-miftahuni siz al-miftahu do'iun qilishingiz kerakmi-da? Ha, to'g'ri. Annilu zaidun. Yaxshi. Shu xatolarni to'g'rilab qo'yasiz. Aha. Buni bilmayman, to'g'rimi, noto'g'rimi? Ma shaklul burtu qolat. Harakatini qo'ying, burtu qolati bo'ladi. Aha. Izofa bo'ladi-yu shaklul burtu qolat. Apelsin shakli. Voy. Shaklu deb o'qib olasiz-da, ma'mini nima kerak bor? Izofada mudofda al bo'lmaydi-ku. Ha, yo, o'zi o'chirmadim dedim, men o'chirmayman. Boshda bo'lmaydi. Burtu qolat tu qilib qo'yibsiz. Mudofun ilayh majrur bo'lish kerak-ku. Aha, bo'ldi. Burtu qolati. Ustoz to'g'rimi yo'qmi? Doira bo'ladi. Doira shaklda mustadir bo'ladi. Buni o'chiraman. Aha, bo'lmaydi. Jumla ismiya. Aha. Lavnuha burtuqoliyun bo'ladimi ustoz? Burtuqolatun muannas qilganiga burtuqoli rangini ham muannas qiladi. Burtuqoliyatun. Ha. Shuni tushunib bila olmadim, muannasmi, muzakkarmi bila olmadim apelsinni. Mana oxirida ye turibdi. O'zbekiy, o'zbekiya. Tashdidli ye qanaqa muzakkar muannas bo'ladi? Ha, bo'ldi. Keyin hozir. Jo'y savolni o'qimasdan aytib ketaveringmi ustoz? Yo, o'qiyman. Ana amtun kiya am xoshinatunmi? U yumshoqmi yoki dag'almidi? Xiya ana amtun. Yo, a m degani-yu. Yana a ni qo'yasmi savolni istisnomi? Ha, bo'ldi. Ha, ayma bo'ladi. Nima bo'ladi shunda ustoz? Yana bo'ladi, yumshoq, mayin. Aytgancha ani tov yumshoq tovmidi yo ha, aniq Dilnoza darsdan keyin men o'shanda shubhalanganim uchun qaradim. Tovga munoyim etilmaydi, unaqa to'g'ri. Barakali deganmi? Ha. Ha, siz o'sha taomda nazarda tutib aytyapsiz-da, как бы o'sha pishgan tovli ovqat barakali demoqchisiz, to'g'rimi? Ha, shu tovda, umuman tov mavzusi edi. Shunda. Yana xazina
انا ماخول بارو تابش ما هارو شنگنا عمومي عمومي ايتودم استاد عمومي انا بارك لي ديگه معنا تخم قياده جوجاچاده جوجاچاده پاتو اونلاده شان چيت كلب اا نقبوسه جبت خزينه دي شاديو ها شنگ ايت كلب اا نقبوسه دور كلشه ممكن اما اوني عتنا ولده خل أكلت برتقالة أكلت بولاد ما سيدنا سورة واتكو ما أكلت أكلتي أكلتي أها أكلتي برتقالة نعم أكلتو برتقالة كيف وجدت طعمها بوسه عملت وجدت طعمها حامدا حامدا بون حامدا بكم تشتري البرتقالة اشتريت برتقالة بعشر اشتريت برتقالة بوميدا على برك اشتريت اشتريت البرتقالة بعشرون تغرم بعشرون ديان سوز بار ما عربت لده بعشرين ها ريالا ها كين بدكي انا قلت برنش سوال شو ما دمني كين انا قلودم برنش انا قلت جنسني اواز بود اشتريت البرتقالة كيلا دبئت سامولا ده استاذ كيلا سات بالدم سامولا ده اشتريت كيلا من من البرتقال لي بولاد اند اگر كوب اوگم بوسيز مامتن برتقال تاب اوميده اشتريت البرتقال لا بولاد اوج بوت چونكي اپيسين اوز سورت حق اپيسين نارسانه نامه حق ده گپ کتوات ده اوج تا دیگه تو من بیت دانه اپیسین دیگه سیز 20 ریال دن بیت دانه آمگن بو سیز کری بر کیلو آمه کنچه در آگن سیز تو رو یا آنو ویلم آمه ها ها یا اونه سیز آنقه بودت کتاب ده من بودت یه برتقال تا مست برتقال لب بولش کری من شونو کورمه من نخواد کتاب ده برتقال تا قویگن چونکی نامه بیرلگنده تمر بودت قویل میده سان بلدرده میولده تمر بودت قویلسه بیته دیگه معنا بود قلد بعض مذکر اسم لده میودن تشقره تمر بوده قویلسه بیته دیگه معنا بود قلد خب دیمه اشتر اگر کیلن مینل بورتو قاله قلیشیز ممکن مین قویشیز کری آها با پرا نفسه دن کیلا ساته بالدن دیلن دیه بله، شنم، احمد. استاذ من اسمی گفت باز من منم پس به جمله اسمیه. بلارن تکشر گم هم؟ یا تکشر مگن استاذ. یا من میگم. یا تکشر مگم. خواست قیگر لرنال کچ کچ تشوار من استاذ سوزگه. استاز که بیتن از سوره مخشیدم باش خبر بار کو معرفه بولدم خبرم بولش ممکن مثال چون عقلی انسان دیدگم باسته الانسانو العقلو بولده اشنق اونده گپ دوام بولش کره و جمله تگلنگن جمله مفیده مسته صفه موصوف بود دوت ها ماشین ایت ماشیدم صفت بود صفت منصف دار الله الخالق مبتدا خبر خبر معرفه بود چون دیزم شنخ حالت لده خبر معرفه بود چونکه الخالق دیگنده الله اسم صفت لرده هر دایم معرفه ایتلش کری نکی را ایتلمیده و یعنی شو که اخشش بعض شرط لر بار او که این را اتلاده
ba'zi hollarda xabar ma'rifa bo'ladi, shartlar. Makwi. Tozalash mim qo'shib qo'ysa gan degan ma'noni berar, berar ekan, tozalangan yoki dazmollangan. Qurildi. Xuddi o'sha ismi foilni oxirsidagi harakat fathali qilsa ism maf'ul bo'ladi. Demak, u ham ism maf'ul. Ha. Al-shammamu degan gapni qattandir yozdingizmi yo o'zingiz to'qidingizmi? Yo'q, yo'q, ustoz o'zim to'qidim. Men bu mustadirun deganga mana shu qumni qo'ydim. Ani yumaloq degan ekan ma'nosi. Mustadira degani doira shaklida degan. Doirami ma'no avvalni deb o'ylamasdi. Avvalni baybovi bo'ladi. Yumaloq degan ma'no chiqdi-da. Yumaloq degani dumaloq. Nazar tutiladi. Mustadiratunga aynan dumaloq narsani aytishingiz kerak. Ma'nan ma'no jihatidan noto'g'ri, baybovi bo'ladi. Avvalni degani baybovi bo'ladi. Qanaqa yoziladi? Yaqinda shakllar haqida kitob qo'yuvman, bilmayman, hech kim ko'rmayaptimi? Men atilab topib, vaqtim ketqizib kechasi uyqumdan kechib. Yo'q, ustoz, shakllarni bilaman. Просто yumaloq qilib bilmas ekanman. Ano doira. Yaqinda kanalimda tashuddilar, ha, tashuddingiz ustoz. Men ham ko'rdim. Baybovi, tamar buti xohishga qarab muannas bo'lsa qo'yasiz. Avvalni degan. Ular xumsimon shaklda, ya'ni avvalni deydi. Qovun avval shaklda. Dumaloq, dumaloq qovun. Agar handalik bo'lsa, lekin dunyoda mashhur qovun baydoviydi. Ha, to'g'ri. Dumaloq. Arablarda handalik bo'lmasa kerak, menimcha faqat bizda bo'lsa kerak u tur. Al-hayatu sari'atun, an-namiru muftarisun, ash-shamsu mushriqatun, al-ardu jaffun. O'rtasi bo'sh. Ard muannas ko. Ha, bitta muannas bo'lardi. Yo'q, o'zi ard muannasdi. Ha, bittaligi uchun to'g'ri. Lekin jaffatun bo'ladimi shuni? Jaffatun bo'ladi. Murrun harrun bo'ladi. Achchiq murrun achchiqmi ustoz? Bu nordan sifat kislist mur. Achiqlik bor-u, anaqa. Go'rkist, go'rkist. U harron bo'ladi. Ha, bu nordan ekan-da. Achiq chiqdi lug'atda lekin. O'sha chuchuvni ham achiq deb o'zbeklar adashtirmaydi endi. Bir xilla chuchuvni achiq deydi. Limonni achiq, achiq deyishadi-yu o'zi. Bu aslida nordan. Hmm, chuchukdi men. Nordonni ham achiq deyishadi. O'sha harrun. Ha. Ha, harrun bo'ladi. Yo'q, harrun emas, harrun bo'ladi. Chunki harrun bo'lsa alifli qilsiz issiq bo'lib qoladi. Sen aytmoqchi edim, issiq emasmi? Yo'q, harrun bo'lsa issiq bo'lmaydi. Ha, ha, bo'ldi. Issiq bo'lish uchun harrun bo'lish kerak, alif qo'yishingiz kerak. Alifli. Siz o'zingiz aytyapsizmi mana bitta? Ha, aniq bonnasda bo'ladi, ustoz. Ha. Shuni aytmoqchi edim men, shuni so'ramoqchi edim. Nima degani bu? Inson o'zini haqida so'ramoqchi bo'lsa, o'zini jinsiga qarab moslashtirib yetadimi? Albatta. O'zingizni men otamni o'g'liman demaysiz-ku. Ha, Dilnoza bint fulan deymiz, yo ibn fulan deymizmi? Ana. Anti ibnatu man. O'zi savolni o'zidan o'zi inson jinsiz o'zi anaqa ma'lum-ku, okay, albatta. Yaxshi nima degani ustoz? Ana ja'ifatun. Ja'mas xoifatun. Xoifatun. Nima Dilnoza aytdi?
Men Allohdan qo'rqaman. Dilnoza, mana buni qarang. Yosh bo'lla qiladigan xatoni qilganingiz. Almar atu bo'ladi, ustoz, men o'chirib qo'yganman. O'chirganingiz turibdi-da. Bo'yab qo'yuvdim. Hoy ma'mura, nima degani bu gap? Anaqa. Endi jabrlangan ayol. Birinchidan zulmatli, yana zulm qiluvchi ayol qilib qo'ygansiz. Vashshi uris. Endi biski hozir o'zingiz. An jabrlangan emasmisiz ustoz? Zulm ko'rgan emas. Mazlumatim bo'ladi, ustoz. Mazluma bo'lsa, jabrlangan bo'ladi. Muzlim degani zulmatli va zulm qiluvchi. İşte mesela bir nechta ma'nolari bor. Mazluma bo'ladi, tushundingizmi? Ha, to'g'rilab qo'yaman, ustoz. Men bo'lsa qo'rqib ketdim, mana erkak kishi yozsa-ku, mayli, ayollarni yomon ko'radigan erkak ekan. Yo'q, siz o'zingiz ayol, endi ayol jinsidan bo'lib shunaqa yo'q. Bilmadim, ustoz, ma'nosi mana shunaqa deb o'ylayman. Jabrlangan ayol deb o'ylayman. Yaxshi ham, hali kitob yozmayapsiz, bo'lmasa vashshi bo'lib ketar ekan. Nima ma'mda? Maydalangan kofe. Kofe donachasi. Ha, to'g'ri. Voy. Ma'mga gap ma'nosini aytib boring. Anaqa dala maydon. Dala boshqa narsa, maydon boshqa narsa. Dilnoza. Haqlu anaqa emasmi ustoz? Yer. Dala ekin ekilgan joy haql bo'ladi. Nimadir o'sgan joy, o'tlar yoki nimadir nabotot bo'lish kerak. Maydonda nabotot bo'lmaydi. Maydon u keng anaqa bir narsaga xoslangan katta joy degani. Haql boshqa narsa, maydon boshqa narsa, bir-biridan farq qiladi. Xuddi futbol maydoniga o'xshaganmi ustoz? Ha, futbol maydoni, masalan, konsert maydoni, bozor maydoni bo'ladi. Prosta katta joy degani. Haqlda o'simlik o'sgan u dala degani. Maydon dala deysiz, o'zbek tilida ham bunaqa gap yo'q. Bozor maydoni bo'lsa, al maydonu suqun. Bo'ladimi ustoz? Ha, bo'ladi. Lekin bunaqa shaklda bo'lsa izofa qilib aytiladi. Maydon so'zini bergan shunga gap tuzgin deganmi? Ha, ha. Maydonni qatni aytishingiz kerak. Ha, xabarini aytishim kerak. Ha, o'sha xabarni sifat qilib qo'yishingiz kerak bu yerda. Suqun desiz, u ham bunaqa shaklda kelmaydi-da, chunki asosiy bu yerda narsa suq, o'zi bozor maydoni. Bozor maydoni izofa bo'ladi. Bozor maydoni. Maydon nimaga tegishli? Bozorga. Bozorga. Maydon u suqi bo'ladi. A siz bu yerda bula xohlayotgan gap o'zi umuman maydon haqida mubtado xabarli gap aytishingiz mumkin. Aytishingiz uchun xabarni maydon haqidagi qanaqadir ma'lumot, ani uni sifatini ayta olsangizgina to'g'ri. Yoki Ha. Keng, keng katta desam bo'ladi. Yoki bo'sh, yoki to'la, qanaqadir sifatini aytishingiz kerak. Ha, ha, tushunarli. Bo'sh. Eting. Anaqa mamlununmi-da to'la? Mumtaliun. Lekin u idishga aytiladi. Odam u maydonlar muzdahim bo'lishi mumkin. Tiqilinch. Ustoz, mamlu to'g'risini yozib qo'ydim. Al-maydanu fasihun. Ha, keng degani qani? Yo'q-ku. Mana 8-chi gap. Chap tarafda. Ha, mana bu to'g'ri, buningiz xato. Ha. Bunaqa siz bo'ladi. Keng maydon. Qurigan gul. Bunaqa. Abyadun degan so'z bormi arab tilida? Abyadu, ustoz. O'chirib qo'yganman-da. O'chirib qo'ydim. Yo'q, rostdan adashib ketdim. Shkoylat. Yaxshi.
خب خب وظیفه یوارلگنلاره تو گپته بینه نه اوچمز الجزء الثاني الوحدة في أي وحدة نحن حيث وحدة دامس الوحدة التاسعة ألم نكمل الوحدة التاسعة بعد هل أنت قد ما تكمل الوحدة التاسعة أنا خي قصق جملة لقي كيلودك حماس نوت بولدك ولانا دورا لا خلاص تراتيب كيتش قلك شنو كيلو حماس يعني اكملنا من انتهينا من الملخص التراكيب صحيح او لم ننتهي بعد ملخص التراكيب ملخص التراكيب كيتش قلك ما شنو كيلك بون كيتش سنة بيرجعنا بنا اين تاشي سلا وظيفه لنا ها اين دسكوس بلا طيب ما معنى الملخص التراكيب هذا واضح هذا شنارلي بو الوحدة التاسعة الدرس السابع والسبعون يتمشي التنج درس الجدول الأول تفضل المعجمة تفضل فعل أمرين مبني على السكون وعلامة جسم السكون في آخره المعجمة ذمي فاعله أنت ضمير مستتر بنا يازمي ما فيلو عمر لنا نمالقنا اتشدي فاعلنا اتكما مفعول به نعم اتكما هر درس يازبو ترميما المعجمة مفعول به ناسو إذن بعد فعل أمر تفضل أيضا الأسماء بعد أفعال الأمر تكون مفعولا به. تصل سين كرمة بطة حاضر بيرق معناست. يو مرحمات نقانا أول دقيقة معناست خوز معناست. تفضل مرحمات. مرحمات أول مرحمات كر مرحمات أوتر مرحمات ي مرحمات إيش. هم نرسي بولشون. بجاوست أنا منا بگم معنا داده خواه هنچمال بو فیل فایل مفعول معلوم اریدو فیل مضارع مرفوع بالضم ظاهر فاعله انا ضمیر مستتر کتاب القراءة کتاب مفعول به منصوب بالفتح ظاهر وهو مضاف القراءة مضاف إليه وكذلك الجمل باقية أيضا حماسنا على خد يازب في الفايل إضافة لجنة مضاف مضاف لجنة ما برنشورنا ما فعلون به فإنك مضاف لجنة يازب سلام معنى أنا عند بي بي كم إذا اسم الاستفهام كم يأتي بحرف جر بي تفيد السعر بنا عالدنا ما داش مسمي يازب يرودم أجر كم اسم الاستفهام سوراش اسمه بي جار حرف بلانكيسة تفيد السعر ديانا سعر نارخ ديانا نارخ ما ناس تدو نارخنا إفادة ليدا بني يوزجي ما وشنجي يوزمي ما أوزبي جاسن يوز بغالي مايلا نارخنا بلدر هذا ديمي بكامل ديمي حرف جار واسم مجرور شبه جملة خبر مقدم القميص مبتدا مؤخر ونيام يوز أسلا بوبت ماشنا يوز برمان حرف جر واسم مجرور شبه جملة خبر مقدم دوره ما؟ مقدم بولد. اون اول دنامو تو دیگه اوزه. القامیسو نمیگه قامیسو بولده؟ مبتدا مؤخر. مبتدا مؤخر بگن دیگه چون.
nomini tak buni mundoq qo'yamiz deb. القميص مبتدا مؤخر. الثوب كذلك الكلمات باقية أيضا. جدول الرابع تورتنش جدول. هذا كتاب القراءة. هذا اسم الإشارة. بلان بلا سلياز بوترمين. اسم الإشارة مبني على السكون في محل رفع مبتدا. مايلا قلت شنو يعني برمار تيسي لذا نشكت يعني بوش منكم. اسم الإشارة تي مبني على السكون. مبني على السكون ما دي يعني أستاذ؟ آخر سر خردم هم سکون نی بولد. مدل سکون لی خساب لنه. بولد. مد سکون حرکتی او مد خرف لده. سکون لی خساب لنه. خب؟ آخر سر اوزگر میده خردم هم مد بوب درده. آخر سر مد دبیت میمز ده. مبنی علی سکون. آخر سر خردم هم سکون درده. هزو هزی با میده ده. هزه بولد خردم. بو سر اوزگر میده. مبنی علی سکون. خردم هم آخر سر سکون لی بولده. في محل رف رف ورنده اوز سکولی آخر سوز گمید لیکی داملی بولدنگه سوز ارنه ترپده چونکه مبتدا داملی بولش کریکو اوشه دیگنه داملی سوز ارنده دیگنه في محل رف مبتدا صح؟ کتابو خبر مرفوع خبر مرفوع مضاف ديلتك و مضاف القراءة مضاف إليه خمسة شنقة جاب خبر إضافة لي مبتدا خبر لي جملة اسمية قاعدين بود نقا هذه ده مام اسمه لشيران بلاس ليه للمذكر مفرد درديو نارنا خازو جيت بوتر مسيجن بولاده فقط مؤنث اسمه الإشارة للمؤنث مبني على الكسر دي سلة مذكر ده جنسية بطل ميد مؤنث نرسل ده جنسية لده جدول خامس أي معجم تريده أي مفعول به مقدم oldingi o'tir o'tib qolgan maf'ulun bihi ish harakat buni ustida bajariladi lekin istifhom bo'lganligi uchun harful istifhom vapros savol ismi bo'lganligi uchun boshida qo'yildi lekin aslida bu maf'ulun bihi mansub to'g'rimi maf'ulun bihi muqaddam undan keyin mansub علامة منصوب بالفتحة دي مس علامة نصب هي الفتحة سيمبولا ده نجيب زل زمك كده ده و مضاف و شنين ديك بو مضاف چونك اي سوزة وزدن كينج سوز بلان خار دايم اضافة اضافة اشكل قلاده معجمين انا يازبو ترميز مضاف اليه فقط مضاف اليه تريد فعل مضارع فاعله أنت ضمير مستتر بولد شنو إتلاد معنى شو تريدون مفعول به سده منبه استفهام بوغان لغو چون أنا قال يقدمو أولدن دو يب باشي قويلد خمسته شنو ياز بشخشي لكيري بولد من بفعل أمر نه یازمدم ببت معلومه شنیم این بیت شو بیچاره چله ببقالد من مداره للمتکلم فاعله انا لانه اتمدم بلو خر دایم از بره من معلی بیت من بتفضل یازم من اریدونه بل سیله کری بل میسلم نه برم
ma'nosini bilasizlar yo yozingmi ma'nosini o'zbekchada lekin birinchi kitob o'tayotganlarga yozardi men sizlar tushunsanglar kerak yo yozingmi o'zbekchasini joy qolmadi lekin o'zbekchasiga o'zbekchasini o'zinglar yozasizlar kim tushunmadi mana shu gaplarni men tushundim tushundingiz do'st tushungan bo'lsanglar keyingi gaplarga o'tamiz bugun tugatib qo'yishimiz kerakda mana shu mulahhos tarokib demak al jadval sadis uridu fi'l mudari marfu bidamma zohiru fa'il zohira fa'iluhu ana damir mustatir al mu'jama yozingmi maf'ulun bihi mansub bil fatha ko'rinib. Xo'p, al-arobiy ga qanaqa al-arobiy? Sifat harakat yo'q. Sifat bo'lsa qanaqa harakat bo'ladi? Arobiya. O'zi tepada turib, men biroz shoshib ketayotganimdan tepada turman, bilinib turibdi-ku. Sifat bo'lgandan keyin mavsuf bilan bir xil harakat bo'ladi. Al-arobiya sifat. Al-qamis al-azroq qolganlarda ham xuddi shunaqa. Sifa mavsuf qilib yozasizlar. Demak, al-qamisu bi 20 riyalan. Ma'no ol jumla. Jumla ismiya? Jumla ismiya. Al-qamisu marfu bid-dam. Voy, birdan marfuligidan boshlaymiz. U so'zini jumla ismiya deb turamiz. Mubtada. Mubtada. Ana o'sha mubtado bo'lganligi uchun endi marfu bidomma. Marfu bidomma. Bi harf huja. Harf huja. 20 adad. Adad majrur. İsim majrur. Adad isim majrur. ما علامة الجر؟ إي يا يا لماذا علامة الجر يا مجرور بالياء إتشي لكري لماذا كسرة كتور كي يعني شن يستوس؟ يو نمي يو بلا كسرة كي مو استور لكن سببنا ونقد ميمس لأنه مؤنث في صيغة مؤنث بس في صيغة جمع مذكر سالم صيغة شكل ده دي جمع مذكر سالم شكل ده بوغان اللي جوجو سالم صغلان مستس ها بنوت كامس داجة مدينة دوتت كام اين kichkina qizlarga ham уже o'tib bo'lganman. Ha ha, o'tdingiz. Juda tiqilib qoldi. Ha, mana mana shunday qilamiz. Demak, 20 adad ism majrur bil ya'ni annahu fi sighati jam muzakkar salim. Jar bilan majrur. Men jarni yozib o'tirmadim, endi buni ham yozayman. Harfu jarli. Bilasizlar-ku? Ha, bilamiz. Xo'p, al-qamis mubtada bo'lsa xabar qani? Jar majrur nima bo'ladi? Jar majrur. Mashtga qo'shib yozibman endi. Al-jarru wal-majruru. Isilaga kelmayapti-ku. Nima bo'ladi jar majrur? Xabar. Shibh jumla xabar. Shibh jumla xabar. ريالان تمييز احسنتي وما اعرابها اعراب حركه نما قناقه لان ريالان لان دبيت مينز مرفوع مجرور ريالان تمييز منصوب تمييز منصوب بالفتحة خمس ده يوزب شقيلة ترجمة سنة يوزب أنا شو نقيك يعني بينا
Shunday silada qoladi. Biz ham erinmasdan daftarlarni to'ldirib yozganmiz vaqtida. Tamam. Erinmagan ekanman. Rosa ko'p yozganman, lekin qayta yozsa esda qolar ekan. Ha, ya'ni chima erinmagan bandi bo'lganman-da. Ana qaytarib o'rtoqlarni qarasam, qisqartib harf bosh harf mubtadomi? Men bo'lsa mubtada. Xabar yana to'liq mana hozir qanaqa yozayotgan bo'lsam, oldin ham mana shunaqa yozganman. Daftarlarimga bitta betga masalan 3-4 ta gap faqat sig'ardi. A o'rtoqlarim gap yozib ketib, m, b, x, x, m, f, l, f, mana naqa bir balo nima? Nima bu? Ash tushunmayman. A bu mana bu foil, mana bu fe'l. Foilni f bilan alif qilishardi. Fe'lni f-ni o'zida. Maf'ulni mf qilishardi. Ama maf'ul bihi qilib to'liq yozgan ekanman-da. Hali ham saqlab qo'ygan o'sha daftarlarni tashlayapman. Toshkentda turibdi uyimda, ota-onamnikida. Al-matlubu 20 riyalan. Al-mabtud endi buni yozib o'tirmayman. Ayo, buni ham yozishim kerak ekan. Al-matlubuni yozmayman. Matlubu nimaligi bilinib turibdi. Nima? Mana ol jumla. Ismi. Jumla ismiya al-matlubu. Xabar, mubtada. Ism marfu bid-damma. Mubtada. Ayna al-khabar? 20 riyalan. Ha, adad. Adad. Keyin nima edi? Xabar. Xabar. Marfu. Marfu bil. Marfu. Marfu. Marfu bil waw. Li'annahu fi sighati. Jam muzakkar salim. Marfu, yani dommali bo'lish uchun waw bilan bo'ladi. Mamnaqa fathali yoki kasrali, majrur yoki mansub bo'lish uchun ya keladi domma waw o'rniga. مرفوع بالواو لأنه في صيغة لأنه جاء مذكر سالم دبيت الورد وز صيغة خار دايم يتل شار تماس وزوم بكتاد لأنه جاء مذكر سالم جاء مذكر سالم دي يعني اوز بيچ اسجي كورد ساغلام كوبلي آخر سؤون علي سوز دي يعني آلدان اتكامز كوبلي لمبزو سنة اتلاب قايتا تكرار لاب چقيلة Oxirsi una bilan tugaydigan ko'plar jam muzakkar salim bo'lardi. O'shanda ye bilan aytirayotganda fathali yo kasrali qilmoqchi bo'lsa, vav o'rniga ye qo'yamiz. Ikki xil bo'la oladi bu faqat. Una yoki ina bo'ladi. Aha. Yo'q. Arialani o'zingiz bilasiz, men bitta ham yozib qo'ydim. Bu ham xuddi shunaqa. Bu xabar, bu tamyiz mansub bil fatha, mana men bitta bor. Xohlasanglar mana bunaqa ko'rga hassa qilib mana qilib qo'yamiz mana bundoq. I bundoq qo'yamiz va kazalika mana mana bitta ham bor ekan. Hazihi 20 ana endi o'zingiz aytinglar hazihi 20 mana ol jumla. Haza mubtada. Haza mazkur. Hazihi. Ismul ishora. Ismul ishora birinchi nima so'zligini aytishimiz kerak. Ismul ishora mubtada. Mubtada. Va ismul ishora qaysi jinsga? Bu mabni so'z, o'zgarmaydigan so'zlarni oxirsi nima bilan o'zgarmasligini aytishimiz kerak. A. Ismul ishora lil muannas mabni. Aha. Mabni ala bil kasra. Bilmas, mabni ala bilan aytil, mabni ala al kasr. Ha. Aha. Va o'rni aytiladi, o'rni. Mubtada. Mubtada. Yo, u oxirda aytiladi. Mabni alal kasr fi mahalli. Fi mahalli. Kasr. Yo, kasr. Kasr o'rnidami? Yo, mubtada doim rof bo'lishi kerak. Fi mahalli rof. Rof. Mahalli rof. Bu mubtada nima deysan? Men eshitmayapman gapingni. Ma hoz darsim azgina qoldi. Azgina sabr qilib turib, keyin gapirsam bo'lmaydimi shuni? Eshikni yop. Fi ma nima dedim? Fi mahalli rof mubtada.
مبتدا بوگنلگی اوچون رف ارنده چونکی بونه ارنده مبنی مست آخر سوزگره دیگن سوز بوگنده آخر سو مرفوع بولش کریگیده دام ملی بولش کریگیده شد چو فی محل رف رف ارنده یعنی دام ارنده ترکت دیمست اینده قان خبره بونه عشرون ریالا آب عشرون ان طولق کمیت برده شونه عدد اها خبر مرفوع بالواو لماذا مرفوع بالواو؟ لأنه جمع مذكر سالم. نعم، ريالا. تمييز منصوب بالفتحة. نعم. نكتب كل جملة على حدة في الدفاتر ونترجم إلى اللغة الأوزبكية لا نمل نعرب نكتب كل إعراب لكل جملة نكتب إعراب كل جملة بدون أي ملل ملل دیگه زیرکش ایرنش دیگه ایرن مثلا هر بیت بگب الله خدا یازیله چونکه بو جده هم کری که این بو نقد تردگی گب لخد بیرور میده اوجو شلیه یازگی نیلده سلیده میلده یاد بود قلده قید بولده چونکه آلده نمید که ما قاید العلم بیل کتاب ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم بکار گیت مگله چونکه اوش یازگن نرسیز میزده قلده یازمسیز قامیده بیت کتاب اوخب چخسیزم قلیزده نیونیک بلن بیت دبتر بلن دا خطیبه بیت سوزن یازب قوی مسیز او کتاب اوخیان خساب لمیز یعنی اوخشیز کری چونکه برای دنکی اوش ایسیز نچک بیتده اوشن چون یازگن نرسیز ده قلده ایرم مستن یازیله نمگه من چونکه خلیم اعراب بنه سورسم آغزیلن آچپ ترپسله و خالن که ایچیله ده ایراب آنچه منچه دن بیره او قوات کن لاریل باروش اوزی مثلا پشتی خمه ایلش نقب اکیل دن بیره ایراب من نیشت که واسله لیکه خالی هم ایتامی اپسله شنگی یازش کم بود چونکه همه نقب گپ ایرم مسته ایرابنه یازیله انشاء الله سنلتقی یوم الاربعائی في الدرس القادم إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.